negatif çekilir. Kanı negatif yazıklar. Oca negatifini uyarıp kal negatif yazıklar. Çünkü bunun asası yok negatif yazıklar. Bugün geldim razıdık. Eke, nakları aşkı böyle yaptın mı? Açılgın nak böyle yaptın mı? Opa, açılgın nak böyle yaptın mı? Doğrusun açın. Yanaşsın. Salonun eke, razıdık geldim eke. Nakları açılgın nak böyle yaptın mı? Salonun eke. Salam aleykum. Yaxshimisiz? Sizlar? Yaxshimisiz? Xolajon, aytilgan haqni beryaptimi internet aytilgan haqdan? Razvedkaga keldim-da. Endi qilib bermasam yurojman. Endi sizlar tushirib bergan edimman. Keyin men aytganimni hozir qatta. Aytilgan haqda ketyaptimi? Yo, aytilgan haqda bo'lyaptimi internet aytilgan haqdan? Shunaqa haqda bo'lyapti, maladets. Mana barakasi bo'lsin. Yaxshi. Neç bu etken lan? İnternette. İnternette bir yer bile etken, bir bile 6 bile etken. Neç bu etken? Bir bile çizdiğim bir etken. Ya, yeni bir nasıl devam miyim ben? Bir şey yok. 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 Bir sizlarga birinchi o'rinda adres uchun juda ko'p qo'ng'iroq bo'lyapti. Bilmadim, videoni oxirigacha ko'rmaysizda adres so'raydi. Videomiz boshida adres uchun qaranglar. Masjid ko'rib turibsizlar. Bu tomondan viloyatdan keladi, a bu tomondan esa O'rikzordan keladi. Mana O'rikzordan. Agar aylanib kelganda Karmoshkaga kiradi. Bu tomondan mana Xurshid Abzor YouTube kanali yozib qo'yilgan, a bu tomonda esa mana Abu Saxiy savdo markazining ro'parasida Grand Mebel do'koni. Yaxshilab e'tibor beringlar do'stlar. Adres ko'pchilik so'rayapti. Endi esa sizlarga boshqa salom aytaman. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bormisizlar, omonmisizlar, charchamayapsizlarmi? Lekin adish qursam bo'ldim. Kanalimizda prosmotr zo'r bo'pti i 500 ta kommentariya qoldirib. Kommentariyada ishonsalar negativ yo'q. Negativ chakalar, negativ yozishim uyalib qoldi o'zi. Chunki ko'rdi bizni. Gapimizga javob berdik. Shuning uchun kanalimizda negativ umuman kamaydi. Çünkü bilasizlar ben bundan oldim deb aytganman. Razvedkaga kelib turib ichiga shuni kirib bo'lmagancha qo'ymayman deb aytganman. Gapimdan chiqdim. Negativ umuman yo'q, chunki negativga yarasha ish bo'lmadi. Nu lekin bittikta gaplar yozilgan, hozir u gaplarni barchasini pastga tushib hangama qo'yaramiz. Bo'lmasa do'stlar, o'tgan safar sizlarga 35 mingdan deb aytgan glanlarimiz bu safar ham lekin narxlar ko'tarildi. Bizda esa narxlar ko'tarilmadi degan umiddaman. Bo'lmasa pastga tushamiz. Yuringlar do'stlar. Lekin adish xursandman chunki ayamasdan chiroyli izohlar qoldirib, like bosyapsizlar. Bitta gap bor, bilasizmi? Yaxshi gaplar ilon inidan chiqadi, yomon gaplar musulmon dinidan chiqadi degan gap bekorga aytilmagan. Sizlar qancha shuncha chiroyli izoh qoldirasizlar, biz ketgani yana davom etamiz. 3 kunlik ketgani. Bo'lmasa biz obzorimizni boshladik, pastga ketdik. Assalomu alaykum, opajon. Bugun aka narxlar yaxshi qilib berdimi? Ha? Nimaga uyalashyapti ekan? Mayli, olmay qo'yaylik. Uyalashyapti. Chunki men dangalcha obzor chiqman. Dangal obzor taqib tashayman. Negativ chakalar. Biz esa sizlarga xizmatlaringizdamiz, do'stlar. Kanalimiz yo'qotgan bo'lsa, albatta, lekin akalar sizlar xafa bo'ldim, opa singillar. Shuncha mana sizlarga chiroyli shu arzondan chiqarib beryapmiz, lekin podpiska ham, chiroyli izoh ham qoldirmayapsizlar. Endi qoldiryapti, gapi yo'q, qolganlar qoldiryapti. Qolmaganlarga taalluqli bu. Ana qoldirmayotganlarga taalluqli. Qani, bo'lmasa biz boshladik. Bugun do'stlar, soat millarimiz ham 12 ga yaqinlashib qoldi. Yangiliklar kelgan. Qaranglar, o'tgan safar ham bu yangiliklar yo'q edi. Tugadi. O'tgan safar videomizda bir kunda uje tovarlar tugab ketdi. Ikkinchi kun ulgurolmadik olib kelishga. Lekin hozir Elbekdan so'raymiz, bu safar dushanbadan zagotovka qilib boshladi do'konga. Oldin chorshanba, payshanba zagotovkani boshlasa, aynan sizlar uchun dushanba kundan boshladi. Qaranglar qancha kelam bor. Bu yerdan yuringlar. Ana tayyorgarlik ko'ryapti. Tayyorgarlik ko'ryapti. Mana xolis olaring. Qimmat gilamlar ham bor, arzonchiklar ham bor, Turkiya ham bor, Eron. Eron bormidi? Eron yo'q. Mana bu yangi zagotovka. Boshlayapti. Like bosdingizmi? Obuna qoldirdingizmi? Obuna like. Izoh qoldirdingizmi? Izoh qoldirsak so'raymiz. 35 ming tarvishkalar bormikan? 3 kun bo'ladi, 3 kun. Juma, shanba, yakshanba.
Xorman Yelbek aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Tuzukmi? Charchamasdan. Ko'rak tiktirdingizmi? Hali shu yerda ko'rak yuribsizmi aka? Ey, kinoy qaramayaptimi? Ko'plishni gapirib yubormang, mayli, mayli. Bo'pti, charchamayapsiz Yelbek aka. Qani o'tgan safar 35 minlik daroshka bordi. Salom bor, assalomu alaykum Xurshid Abzor. Obunachilar va Toshkent kanali gulchanlari. Mana sizlarga aytganimizdek, va'da qilganimizdek, mana 3 kunlik yana skitkamizni boshlaymiz-a. 3 kun, faqat 3 kun. Juma, shanba, yakshanba kuni. Dushanbadan keyin mana bunaqa debsizlar degan gap-so'z bo'lmasin iltimos. Shunga yarasha o'zingizlarga qarab harakat qilinglar. Oldindan video chiqarishga harakat qilamiz-a. Mana narxlarni, skitka narxlarimizni hozir aytib chiqamiz-a. Sizlar xursand bo'lsangizlar, biz ham xursandmiz. Maqsad sizlarni do'ylatib olish. E'tibor beringiz kommentariyaga. Negativ yo'q. Mana endi nimaga? Negativ chaqchadi yozuvdi. Mana u foydasi yo'q chunki asos yo'q bu narsaga. Nu, lekin bor negativ. Anvar aka. Nimaga? Assalomu alaykum. Nimaga? Obunachilar bilan ko'pchilik aytibdi, biz bilan qo'pol muomalada bo'lyapti. Yaxshi muomala qilmayapti. Sotuvchilar muomalasiga 0 deb yozganlar ham bor. Endi o'ziga gap. Nimaga o'ziga? Biz boshqamiz, biroq boshqa. Yo'q, siz tanong aka, yo'q, siz to'g'risini ayting. Misol uchun o'sha kuni skitka kuni odam ko'p bo'lib, o'shani o'zingiz dilingizga gapni aytingda. Mana ikkilarim yaxshi qaradi. Menga lekin Elbek aka yozdi, ya'ni qo'pol gaplashganlarda meni oldimga kelib aytsin, o'zimiz gaplashib qo'yamiz. Mani fikrim, o'zim ham savdoda shug'ullanganman, do'stlar. Qaranglar, skitka bo'lgan kuni juda ham ko'p odam bo'ldi. Juda ham ko'p odam bo'ldi. Har bitta klient bilan gaplashish uchun bitta ishchi qancha vaqt ajratasiz? 15-20 minut. Odamni o'chirda turdi bu yerda. Sotuvchilar bilan. Asab charchaydi. Yo'q, men to'g'risini aytaman do'stlar, bunaqa gap yo'q. Ertadan boshqacha, xudo xolasa, chiroyli mana hozir erta yengillik. Hozir bitta ayol gaplashib qo'yganmiz. Anaqa kofe damlab berib turadi. Zerikmaslik uchun. Shunchakini yetkazib bera olasan kofe? Yetkazib beramiz. Ana bo'lmasa. Ana. Bemalol kelib, kofe damlab ber deb aytsa bo'ladi. Ana. Uning uchun albatta yana chiroyli izohlar qoldiringlar, opa singillar. Skitkani bo'lmasa bombasdan boshladik. Qaysidan boshlaymiz? Mana bo'lmasa, xudo xolasa mana har doimgidek 80 taligimiz. Aha. 35 mingdan mana. 35 ming so'mdan 80 taligimiz. 35 mingdan ana do'stlar, yana ketdi. Faqat 3 kun. Juma, shanba, yakshanba. Bugunchisi nechchi bugunchisi? 2 mi? 2-chi. 3 4 5-chi sloga. Shoshilinglar. Keyin yana 35 mingdan och. Aka ertaga qolmay qolib, ertaga ko'rdingiz. Kecha juma kuni bir kunda tugab ketdi. Kemen aytdim aka. Qani dedim patchlar, qani dedim skitka. Top keldingiz kimmi? Top keldingiz, nima qildingiz? Tegisiroq. Lekin opa menga aytdingiz-a, Xurshid Abzor, yolg'onchi ekansiz, yolg'onchi ekansiz. Men yolg'onchi emasman. Men bu yerga kelib turib talab qilib sug'urib olaman aytgan gapimni. O'shaning uchun do'stlar, Elbek aka, ertaga uyatib qo'ymang aka. Bir kunda mana 35 mingdan 80 taliklarimiz, mana 80 talik 1 metrliklarimiz 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan. Sekin uni olib ko'rsat. 120liklarimiz o'sha kungidek 60 ming so'mdan mana. 60 ming so'mdan. 60 ming so'mdan 120liklar. 1.5 liklar mana. Mana bular 1.5 liklar. 1 2 3 4 80 mingdan. 80 mingdan. Mana bu 1 2 3 4 5lar mana 5tasi 90 mingdan. Aha. Sal ularga nisbatan qalinroq. Bu qalinroq. Aha. Mana ancha-muncha qalin ularga nisbatan. Bular 90 mingdan. Mana 2 metrliklarimiz 115 ming so'mdan. 115 mingdan. Yengichalar 1 metr, to'g'rimi? 1 metr, pagona metri, kvadrat metr emas. Ana. Keyin mana skitkaga qo'yganmiz mana bular. Mana bular qalin-qalin daroshkalar kvadrat metri. 130 ming so'mga tushirib qo'ydik 200 ming edi mana sketkada. 200 ming 130 ming. Sketkada mana shu yetim daroshkalar 130 mingdan. 200 mingdan edi 130 ming. Mana 120liklar mana shular 200 ming edi metri 140 mingga tushirib qo'ydik. Ana. 140 mingga. Keyin mana bu yoqda. Mana 80 taliklar. Mana bular bor. 85 ming so'mdan. 85 mingdan. 85 ming so'mdan. Mana bu 100 ming so'm. Mana 1.5 liklar mana 210 ming so'mdan qalinlari. 210 ming so'mdan. Ana. Mana 120 taliklar 140 ming so'mdan. Mana do'stlar, 3 kun. 3 kun. Keyin mana gilamlarni ochamiz, kelinglar.
Bir adam onu yangilegen kepti bular ha? Ha, kavralanlar keldi. Kavralanlar. Salona bega yaxshimiz. Charchamayman, sog' bo'ling. Naqla qanday ekan? Naqladim-a, so'rayapsiz hozir. Ke, ana qochib tashlab olmoqchimisiz? Endi hisoblab ko'ramiz, solishtirib. Qomaj oyoqqa chiqib ol. Qazonob bo'lsa, yaxshi. Qani? 2-3lar. 2-3 och. Mana 2-3lar 350 ming so'mdan. 350 mingdan. Aha, 350 mingdan. Ana. 2.5-3.5 och. Ya'ni 2.5-3.5 la 500 mingdan. 500 ming so'm. Och to'liq to'g'ri ochgin, to'g'ri otolasam. Mana, mana, ey. Xolajon, assalomu alaykum. Ha, 500 mingdan. Narxlarini tanishib chiqyapsizmi? 2.5 la. Qanday narxlar? Qani ko'r razmerini. Qo'y. 3ga to'g'ri ol. Mana 3ga to'g'ri 650 mingdan. 650 mingdan ana. Ana. 650 ming so'mdan 3ga to'g'rilamiz. Xo'p, 3ga 5 mana. 850 ming so'mdan. Ular kuni kecha keldi. Qo'y. Elbek aka, kecha kelishdi ha. Xo'p. Mamun och. 3ga 5larimiz mana. 850 ming so'mdan. Oo, bu sal high-tech variantimi deyman? Ana 3ga 6larimiz. 1 million 200 mingdan mana. Ana. Ana bu. Ha, buni och. 3ga 6. 1 million 200 ming so'm mana. Ana. Keyin mana qani 3ga 4larimiz bor. Skitkada o'zi 2 million 300 sotganmiz-a 1.5 milliondan qilib qo'ydik mana. E, bosh chiroyli ekan, lekin bor mana. Ana. 1.5 milliondan. Voy! Do'stlar, nima desa narxiga endi? Nima desa narxlarimiz? Eshongozor bu o'sha eng arzon gilam do'kon. Meni shaxsiy fikrim podvalda, Grand Plaza do'konining pastida. 3ga 5larimiz mana 2.5 millionliklar. 1 million 800 dan. Ana, yo zo'r ekan mana bular. Mana, och mana. To'xta, to'xta. Oo, 1 million 800 dan mana 3ga 5larimiz. Qalin ekan bu. Keyin mana mana bular bor. 3ga 5larimiz mana bular bor. Aha. 3 millionlik gilamlarimiz mana. 2 million 300'dan kıp koyacağımız bu. 2 million 300'dan. Ana. Ki bu yok da yenge gilamlarımız ki yenge. Samarkand ne bula? Hamas Samarkand. Yo dostlar, bir yerde zor gilamlarım var bana kurtmuşlar. Bana kanka İran sıfat mı? Kanaka İlbeke bularım İran sıfat mı? Bu doğru eski stanok uzumuzda Samarkand'a çıkardı. Samarkand'a gilamları. 2-3'de. Premier o'zi janohlar nech bu? 2 300 dan bular. Hey, podpichiklar. Narxlar yo'qayaptimi sizlarga? Mehmonlar ham keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Narxlarni tanishtirib o'tsa? Yangi daroshkalar. Endimi? Yaxshi aytyapti narxlari? Yangi daroshkalarimiz keldi. Bu yangi kvadrat metri 130 ming so'mdan. Ana. Skitkada. 5 rang ekan. Mana gilamlarimiz bor mana. Aha. Qalin gilamlar. Aha. 4 millionni 3 million 200 dan qilib qo'ydik. 4 million edi, 3 million 200 ana. Faqat mana bu daroshkalarimiz mana. Kvadrati 250 ming so'mdan qilib qo'ydik. 350 mingida 250 mingdan qilib qo'ydik. 250 mingdan. 100% akril. Buni qarang, qalinligi vaqti zo'r ekan, yaxshi ekan qalinlik mana. Mana qalinligi. Daroshka ko'p mana. Har xil daroshkalar keldi mana. Bu tomonda gilam boshlashyapsiz bu tomonda. 160 mingdan kvadrati mana bular. Chiqib yetkazib bera olamizmi 3 kunga? Yana uni kelib turib mana biz o'tgan safar ayollarimiz borda kelib turibdi. Qani gilam xurshid abzor, chiqarib bering gilamlarni. O'tgan gilamlarim shuni tugab qoldi. Nu lekin o'shanaqa voqea bo'lmasin. Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. O'tgan gal hammaga yetkazib berdik. Keyin o'sha aytdi kommentariyaga kirib, kommentariyaga kirib negativ bosib tashlaymi deb o'sha ayollar aytdi-da. Aldab chaqirib oldingiz. Tegishliroq, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yetkazib beramiz. Faqat endi u yakshanba kuni kechgacha, dushanba, seshanba kuni skitka deyilishmasin. Do'sa o'zim razvedkada bo'laman. 3 kun shu yerda razvedkaga kelganman. Elbek aka men kelganimni bilmay qoldi. Mana shu hozir 850 minglik gilam 3ga 5larimiz dushanbadan 1 million 300 bo'ladi. Chunki bizga ham ko'tarmaydi. 3-4 kun o'zimiz uchun ham ishlashimiz kerak. Aha. Ana 3 kun xalq uchun ishlasa, 3 kun o'zlari uchun ishlaydi. 4 kun. Shuning uchun shoshib qolamiz. Mablag'lar bor mana. 220 mingdan kvadrati. Aha. Mana gilamni olib keldik mana yaxshi gilamlar mana. Mana. Serob, tegi serob, xudo xohlasa imkon qadar yetkazib beramiz. Mana. Keyin mana bu gilam daroshkalarimiz bor.
kvadrat metri 300 ming edi, 240 ming so'mdan qilib qo'yding bo'ladi. Ana, akrilda bular? 100 anaqa 50 50. Ha, nechta bo'ldi bo'ldi Muhammadjon? 14. 14 ming. Bo'ladimi? Yana nima gaplar qolib ketdi Elbek aka? Keyin mana hozir ko'plar nima qoldi? Sovg'a. Sovg'a beramiz mana misol uchun. Kichkina ko'sak emas, kattaroq sovg'a beramiz. 1.5 kg olib kelib qo'yganmiz sovg'amizni 7 milliondan oshsa savdosi 1.5 ga 2 kg qo'shib beramiz. Tekinga qo'shimcha. Har doimgidek shu 13 milliondan oshsa duqobga, 20 milliondan oshsa televizor qo'shib beramiz. Adres. Beramiz shuncha. Mana Abu Sanxiyda yangi qurilgan masjidni ro'parasida Grand Plaza mebel magazinini podvolida. Biz tepada 1-2 etajda emas, podvolda. Do'konni adashtirmaylik. Hurmatli obunachilar, iloji bo'lsa, bunday bir bitta videomiz 14 minutlik bo'lsa, hatto 5 minutini ko'ringlar, 5 minutini ko'ringlar. Adres hammasi ajratilgan. Video oxirigacha ko'rib, oxirigacha eshitinglar. Bu yerda telefon qilib, "Mana bunaqa debsiz, bunaqa debsiz, gap so'z bu yerda kerak emas." Bu yerda to'liq eshitinglar, mana to'liq ma'lumot beramiz. Ana bo'lmasa. Bo'lmasa, hammaga omad, do'stlar, sizlarni kutib qolamiz. 3 kun juma, shanba, yakshanba. Juma, shanba, yakshanba. E? Adush xizmatda bo'lamiz. Chiroyli uzoq qoldirmadingiz lekin, opajon endi qoldirib qo'ying endi. Biz xalq xizmatdamiz. Motivatsiya uchun. Rahmat. Qo'llaringizni zat ko'rmasin. Erbek aka, rahmat. Sog' bo'ling, ishga omad, charchamangizlar.